Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Qaranglar, To'rtko'l shahri, To'rtko'l bozorni ko'chasi. Bu bozorni manglayidagi ko'cha, Bahodir Stalovayni to'g'risidagi ko'cha. Shuda yana shu uyimiz sotiladi. Kimda kim shu bozor yonidan uy qarab yurgan bo'lsa, yana shu uyimiz sotiladi. Yana bu ko'cha chiqasiz, chiqqaningizda yana bozor. Mashina o'tib qo'yib turibdi. Ana bozorning ichiga kirib ketasiz. Так, bu joyimiz 5 sotik. Общий yer maydoni 5 sotik. Свет i, gazi, водопровод, hamma narsasi gap turibdi. Eshikni oldini yine ko'rib turibsizlar. Endi навес lar ishlangan yine. Darvozasini demir darvoza, fasadlari ishlanib turibdi. Endi fundamentlar ham ishlanib turibdi. Yine bu yerda стоящий qo'yilgan, bu yerda водопровод chiqqan, yine gap turibdi. Oqar suv ham, salmani suvini ham olib kelsanglar, bu yerda bo'ladi. Так, gullar, hamma narsa ekilib turibdi yine, ajoyib. Konditsionerlar, hamma narsa qo'yilib turibdi. Bu gazni счётчик i sirtda turibdi bu yoqda. Bu yoqda свет ni счётчик ang. Yo'q, bu свет niki, arg'il qo'ng'chilarniki. Ha, yo'q, yana bu свет niki, bergi gazniki. Так, darvoza demir darvoza, yana shu yerdan giramiz. Girgan yerimiz ayvon. Пол потолок bor. Малярка ishlanib turibdi. Assalomu alaykum. Bu yerda yana erganak, bu yerda mehmonlarni kutish uchun ishlanib turibdi. Bu yer nechaga bu xonangiz? Ayvonning ichi? Точно bilmasang, shu videoda ko'rib turgan kattalikda yine. Bu yerda раковина qo'yish uchun, bu yerda котёл i bu yerda joylashgan ekan yine. Ichanda. Muammo yo'q. Gaz, свет dan muammo yo'q. Так, bu yoqni свет ini yoqib bersangiz, hozir ichallarni ham tushirib chiqamiz. Bu yoqda кухня ng. Bu yon taraflar кухня, bu yerda yana kichkina koridor bor. Bu yonimiz кухня, кухня dan keyin баня. Bu yoqda chorvaga chiqib ketamiz, o'rtoqlar yine. Shu yerdan chorvaga chiqib ketamiz. Chorvog'ini ham yana ko'rib turibsizlar. Tandir, pandir, chorvog' ham katta yine ichi. Bu yoqda skladxona, kichkina otiz ham ekilib turibdi ekan, deraklar ham bor. Tovuqxona, hamma narsa bor. Так. Ichana kiramiz endi. Bu yoqdan necha xona bor shunda hozir? Ikki qat, bir ayvon, ikki qat joy bor. Так, bu yerda bir ayvoni bor. Bu yoqda ikki xona bor, спальный xona. Yana ko'rib turibsizlar, малярка si, hamma narsasi normal ishlangan. Пол потолок lar, konditsionerlar, отопления lar, bu yon tarafi yana oyna qo'yilgan, ko'cha tarafi ham birdan oyna qo'yilgan. Nechaga necha ber? Bu yerdan ham размер ini bilmaysizlar? Qiziqmadim. Katta bu. Ha, shu videoda ko'rib turgan kattalikda yine. Chap tarafimizga kirsangiz, bir спальный xona. Аккуратный. To'rtta besh xona bor. Olgan to'rtta besh. To'rtta besh ang bu xonalar. Отопление, hamma narsa bor bu yerda. Bir dana oynasi chorvoq tarafga qaragan. Necha besh? Besh olti mi? Так, bu yonimiz ham спальный xona. Bu yerlarimiz ham yine аккуратный turibdi. Bir dana oynasi chorvoqqa qaragan, отопления lar bor. Xullas, o'rtoqlar, telefon nomerini yozib qo'yamiz. Kim shunday bozor yonlardan joy qarab yurgan bo'lsa, adresimiz shu bozor yonida, To'rtko'l bozori. Ekranda telefon nomerini yozib qo'yamiz. Kelib ko'rishlaringiz ham mumkin. Bozor yonida и telefonlashib bahosini kelishsanglar bo'ladi. Bahasi endi hozir videoda aytilmaydi, shu telefonlashib kelishaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.